Bu hayotda har birimizni juftimiz bilan Allohim omonlikda saqlasin. Inshaalloh so'nggi daqiqamizgacha barchamiz o'z juftimiz bilan yuzma-yuz turib, eng chiroyli kunlarni hamrohlikda, eng chiroyli daqiqalarda qarshi olishlikni Allohim har birimizga nasib qilsin. Taqdir peshonamga yozgan bitigim, hayotimdagi eng katta boyligim, jannatga kalitim, yuzi oyligim, jufti halolimni asra Allohim. Munisam, muslimam, mehri oftobim, tunlarim yo'ritar ko'kda umohim, duosida asraydi shomu saharim, jufti halolimni asra Allohim. Farzandlarim onasi, u egasi qalbim, kechirar ne xato bo'lsa-da aybim, mehri daryo, u go'zal ayolim, jufti halolimni asra Allohim. Uyimning nuri u, misli farishtam, Alloh bog'lagan uzilmas rishtam, yaqin kelmasin senga dard sitam, jufti halolimni asra Allohim. Yetti mo'jizam u, go'zal malagim, duoda so'rab olgan o'sha tilagim, bir umr yonimda bo'lgin keragim, jufti halolimni asra Allohim. Baxtim butun mazmunli hayotim, she'rlarim kuylarimda go'zal bayotim, boshimda tojim munis ayolim, jufti halolimni asra Allohim.